أشب للإيمان أريد واستقبل القرآن أريد يا شبل الإيمان أريد واستقبل القرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ثم أما بعد. قال الله تعالى وإذا أنعمنا على إنسان أعرض ونأى بجنبه أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. الله تعالى إنسان حق دايتدك agar insonga bir ne'mat bersak a'rada va na'a bi janibi yuz o'girib bosh olib ketaveradi. Va idza massahu shar agar unga ozgina bir yomonlik tegib qolsa fadu du'a in arif uzundan uzun duo qiluvchi bo'lib qoladi deydi. Inson deganda Alloh subhanahu va taolo Qur'onda bu inson degan mahluqda aksari shunaqa ekanligini ishora qiladi. Demak, aksar odam mana shu xislatda, mana shu tabiatda bo'ladi. Agar Alloh bir unga ne'mat berib qolsa, Allohni unutib yuboradi. Duo ham qilmaydi, ibodat ham qilmaydi. Shu berilgan ne'mati bilan xursand bo'lib yuraveradi. Va u ne'mat beruvchini ham unutib qo'yadi. Endi ozgina yomonligi tegib ketsa unga va idza massahu shar fadu du'a in ariz uzundan uzun duo qiluvchi bo'lib qoladi deydi. Alloh taoloni faqat boshiga balo kelgan vaqtdagina eslaydi. Ne'mat vaqtida ne'matni beruvchini ham unga shukronani ham eslamaydi. Inson deganda Alloh mana shunaqa bo'ladi odam zoti deyapti. Inson zotiki mana shunaqa bo'ladi. Demak, mana bunda insonlarga bahona qolmaydi, biz endi shunaqa insonmiz endi, Alloh bizni shunaqa qilib yaratgan ekan degan hech kimga uzr yo'q. Chunki Alloh aytayaptiki, inson zoti borki shunaqa. Unda qayerdan chiqdi? Payg'ambarlar, solih odamlar, shukrona qiladigan odamlar, Alloh taoloni sog'ligida ham, kasalligida ham eslaydigan odamlar, ne'matda ham, musibatda ham Allohni eslaydigan odamlar qayerdan chiqdi desa, ular ana shu insoniylik xususiyatini o'zgartirib, shu darajada o'zlarida iroda topib, boshqacha bir odamga aylanib chiqdi ular. Alloh aytayaptiki, inson o'zi shunaqa. Ba'zi odamlarda da'vosi meni tabiatim shunaqa, men o'zgarmayman degan gap shunga rad bo'ladiki, mana bu oyat inson zoti borki shunaqa bo'lsin. Boshqa oyatda Alloh taolo inson zotini zolim deydi. Inson zoti borki zolim. Innahu kana zaluman jahula. Inson zolim va johil deydi. Inson zoti borki johil demak. Hech kim olim bo'lib tug'ilmaydi. Inson zoti borki zolim. Inson zoti borki nonko'r. Inson zoti borki o'zini haqqiga kelganda talashuvchi. Va kanal insanu aksaru shay'in jadala. Alloh taolo Qur'onda aytadi, eng ko'p talashadigan narsa shu odam deydi, inson. Insonchalik dunyoda talashadigan mahluq yo'q. Ya'ni o'zini haqqini talab qiladigan mahluq yo'q. Demak, hamma odam shunaqami? Hech kimga uzr bo'lmaydiki, men endi shunaqaman, shu xislatga egaman degan gap. Hamma odam shunaqa shu xislatini yengib payg'ambarlar payg'ambar bo'lgan. Shu zolimligi, posiqligi, johilligi, talashuvchiligini tashab avliyolar avliyo bo'lgan. Shu johilligini tashab ahli ilmlar ahli ilm bo'lgan. Hamma inson shunaqa sifatga ega bo'ladi. Hech kim bunaqangi bir avliyo bo'lib yoki olim bo'lib tug'ilmaydi. Ana shu haqiqatni insonlar tushunib yetish kerak, men o'zgarmayman degan qoidani o'ziga qo'yolmasligi kerak odam.
inson jinsi haqida Alloh taolo mana shu xabarni berib qo'ygan. Asr surasida o'tdik. Innal insana degan unda ham inson zoti borki shunaqa zarar ichida o'ziga o'zi zulm qilib, o'ziga o'zi jabr qilib yashaydi. Faqat endi bir aql farosati bor inson mana shu tabaqadan ko'tarilishni istashligi kerak. Bu xislatni yo'qotishlikni o'rganishligi kerak. Demak, mana Alloh taolo inson haqida xabar qilyaptiki, "Ida an'amna ala insan a'rada." Alloh ne'mat bersa yuz o'giradi, Allohni unutib yuboradi. "Wa na'a bi janibi" yuz o'girgan yetmagandek burilib ketaveradi deydi. "Wa ida massahu shar" agar ozgina yomonlik tegib qolsa, oyatni bir ta'birini qarangki, ozgina yomonlik tegib qol, hali yomonlik yetgani ham yo'q unga. "Ida massahu shar" degan ozgina yomonlik tegib qolsa fazu du'a in ariz uzundan uzun duo qilishni boshlaydi. Odamlar misol tariqasida aytdi, mana bu itlarda bir ayblar qo'yishadi. Masalan, bir hayvonlar ichida it shunaqa xususiyatga ega, ozgina turtib olsa voyillab qoladi. Hayvonlar ichida it shunaqa, odamlar buni ayblaydi. Hatto zarbul masal qilishadi, itni shunaqa xislatini yomonlab, ozgina biroq uni turtib olsa, o'shandan da bir peshkillik solib voyillaydigan bir hayvon yo'q. Lekin Alloh taolo insonda mana shu xususiyatni aytayapti. Ne'mat bersa yuraveradi, Allohni eslamaydi. Idan massahu shar ozgina yomonlik tegib ketsa voy voylab qoladi. Fazu du'a in ariz. Agar siz yomonlik vaqtida, ya'ni musibat paytida Allohni eslaydigan bo'lsangiz, ne'matni unutgan bo'lsangiz, siz bilingki hali oddiy odam safidan chiqa olganingiz yo'q. Oddiy odamsiz hali. Bir mu'minni komillikni yoki avliyolikni orzu ham qilib o'tirmang. Oddiy odamning ishi shu degan Alloh taolo. Yomonlik kelsa eslab qoladi, ozgina yomonlik tegib ketsa. Yaxshilik kelsa eslamaydi. Endi agar yomonlikda ham Allohni eslamasa kim bo'ladi u? Odam safidan ham tushib ketgan odam bo'ladi. Hozir odamlar bor, yomonlikda ham eslamaydi Alloh taolo. Musibat kelsa ham eslamaydi. Musibat kelganda qiladigan ishi nima? Aybni birovga to'nkarish. Allohni eslamaydi. Bu mutlaqo bir odamgarchilikdan ham ayrilgan odam, chunki Alloh taolo odam sifatida aytayaptiki, musibat kelsa Allohni eslash kerak. Oxirgi odamgarchilik bosqichi mana shu bo'ladi. Musibat paytida ham boshqaga qarab yugursa, bu odamgarchilikdan ham tushib ketgan odam. Alloh taolo oyatda ogohlantiradi: "Halla ida ja'ahum ba'suna tazarru". Jazo kelganda tavba tazarru qilsalar bo'lmasmidi deydi. Hech bo'lmaganda oddiy odamgarchilik bu degani. Alloh tomonidan bir musibat, yomonlik kelib qolsa, tazarru, tavba tazarru qilishlik. Lekin odamlar tavba tazarru emas, Allohga nolishni boshlaydi musibat paytida. Duo ham qilmaydi, nolishni boshlaydi. Mutlaqo odamgarchilikdan chiqib ketgan odamlar deyiladi. Yechim nima bunaqa odamlikdan chiqishlikda, bunaqangi xislatdan qutulishlikning yo'li nima? Musibat paytida dod o'ylab yig'lab, lekin ne'mat paytida Allohni unutishlikdan qutulishlik uchun nima qilish kerak? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yosh bolaga o'rgatganlar bu gapni. Yosh bola 12 yosh yoki 11 yosh bo'lgan Ibn Abbos radhiyallohu an Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ibn Abbosga nasihat qilib aytadilar: "Ta'arrof ilallohi firraho ya'rifka fi shidda." Allohga sen omonlik payti tanil, shiddat payti seni taniydi degan. Xotirjammisiz hozir? Hamma narsa joyidami? Rizq, hamma narsa joyidami? Ta'arrof ilalloh, Allohga tanilib qo'ying hozir. Ertaga boshingizga balo kelishi tayin. Alloh mu'min insonni balo bilan dunyodan o'tkazadi. O'shanda keyin nega meni duoimni mustajob qilmayapsan deb nolimaslik uchun. Fazu du'a in ariz, o'shanda uzundan uzun duo qilganda odam hech bo'lmaganda bir uyalib qolmaslik uchun. Qayerda deding ertaroq to'kin sochilik vaqtida, omonlik vaqtida? 11 yosh bolaga Rasululloh mana shu nasihat qilib aytganlar: "Ta'arrof ilallohi firroha." Hozir omonmisan, sog'misan, bo'sh vaqtda bormi? Ta'arrof ilalloh, Allohga tanilib qo'ygin. Qanday tanilaman Allohga desa? Ibodat qil. Har qanday ibodatni turi ko'p endi. Allohga tanilib olgin, duo qil. Ya'rifka fi shidda, shiddat boshiga kelgan paytda seni taniydi deganlar. Ammo odamlar to'kin sochilik vaqtida oyatda aytilgandek yuzni o'girib yuradi.
Keyin ozgina yomonlik kelib qolsa voy-voylab Allohga uzundan uzun duolar qiladi. Mustajob bo'lmaydi. Keyin ko'rasizki, haligi nolishni boshlaydi. Allohga e'tiroz bildirishni boshlaydi. Nega duoyimni mustajob qilmayapsan deb ana shu haddan oshishni boshlaydi. Shuning uchun ma'siyat ma'siyatni tug'diradi. Mana shu omonlik vaqtida Allohga tanilmaganmi, qiynalgan paytida Allohning duosini mustajob qilmasa keyin bu baloni o'zidan kutsin. İsa aleyhisselam yoki Musa aleyhisselam zamanında insanlar Musa aleyhisselam bilan bir toqqa chiqib duo qiladi. Qahatchilik, suv yo'q. Insonlar duo qiladi, "Ey Robbim, yomg'ir yog'dirgin." Ichida payg'ambar bor, hatto kimga qarang. Lekin duo mustajob bo'lmaydi. Alloh taolo Musa aleyhisselamga vahiy qiladi. Sizlar boshlaringga balo kelgan payt, musibat kelgan payt chiqib menga qo'llaringni cho'zib, ey Robbim deb duo qilyapsizlar. Holbuki to'kin sochilik vaqtida harom xarish hamma narsani yegansizlar. Endi bu yig'isig'laring meni g'azabimdan boshqa narsani ziyoda qilmaydi degan. Omonlik vaqti bilgan ishini qilib, musibat kelganda ey Robbim deb uyalmasdan Allohga qo'lni cho'zish bu Allohning g'azabidan boshqa narsani ziyoda qilmaydi degan. So'raganidan g'azablanmaydi Alloh, lekin omonlik vaqtida unutib, nazariga ilmasdan endi boshga balo kelgandan keyin ey Robbim deb qolganiga g'azab qiladi. Ana shuning uchun mana shunaqangi xotirjamlik, omonlik vaqtida Allohga tanilish kerak. Bu muqaddima bugungi darsdagi biz o'qimoqchi bo'lgan sura Al-Adiyat surasini tushunishimizga mana shu ma'no yordam beradi. Adiyat surasining mazmuni mana shu bo'ladi. Hamma bilgan sura va Al-Adiyati Dabha surasi. Sura asosan mana shunga e'tiborni qaratgan. Insonni nonko'rligi faqat o'zining foydasiga bo'lgandagina Allohga murojaat qilishi. Holbuki to'kin sochilik vaqtida Allohga murojaat qilsa ham joniga bo'lmaydi, lekin odam shunaqa tushunadi. Surani biz tasavvur qila bilishimiz uchun ilmiy emas, bir hissiy tasavvur qilishimiz kerak. Surada hozir Alloh taolo bir misol keltiradi. Surani avvalida 5 oyat 5 oyat bilan Alloh qasam ichib insonga bir his tuyg'usini ishlatishga bir undaydiki, mana shu avvalgi 5 oyatni tushunishimiz kerak. Surani shunda tushunamiz. Birinchi oyatda Alloh taolo val adiyati dabha Al-Adiyat degani yuguruvchi otlar degani. Dabha yugurgandan shunday shiddat bilan yugurganidan ot haligi pishnaydi. Gohida haligi qattiq yugurgan odam ham shu aslida. Qattiq yugurganda yugurishni eng cho'qqisiga chiqarsa odam xirillagan ovoz chiqaradi. Ot ham xuddi shunaqa. Bor jon jahdi bilan yugursa ana shunday qattiq yugurganda o'zidan pishnagan ovoz chiqaradi, harsillagan ovoz chiqaradi, ana shuni dobiq deyiladi. Alloh taolo mana shu otlarga qasam ichyapti. Pishqirib, harsillab yuguradigan otlarga qasam. Buni yodga saqlab qo'yish kerak. Nega aynan bu ot va buni nimaga aynan otni pishqirib chopayotgan sifatiga Alloh qasam ichyapti? Buni yodda tuting. Birinchi oyat bu. Ikkinchi oyat. Fal muriyati qadha. Shunday qattiq shiddat bilan yugurib chopganligidan oyog'idan tuyog'idan chaqmoq chiqarib chopadigan otga qasam dedi. Muriyat qadha. Hayga ot bor kuchi bilan yerga oyog'ini urganidan tosh bilan tuyog'i orasidan chaqmoq chiqib ketadi. Ikkinchi sifat mana shu otning sifati. Alloh bunga qasam ichyapti. Fal muriyati qadha yugurganda oyog'idan chaqmoq chiqarib yuguradigan otga qasam. Hali mavzuni xulosasi kelgani yo'q. Alloh qasam ichyapti xolos. 3-chi oyat. Fal mughirati subha ertalablari haligi inson shirin uyqusidan namozi uchun ham tura olmaydigan vaqtlari erta tonglarda odamlarga hujum qilish uchun minilgan otlarga qasam deyapti. Otlar mana erta tonglardan turib oldingi zamonlarda urushda hujum qilishgan. Ot shunda erta tongdan turib hojasi ustiga minadi, hujum qiladi. Fal mughirati subha bu ham 3-sifat.
hali ham mavzuni natijasi kelganligi yo'q. Fa asar nabihi naq'a. Bu otlarni yugurishi bilan biz o'sha otlarni hali yugurgan sifatini tasavvur qilaylik hozir. Otlarni yugurishi bilan Alloh changni qo'zg'atadi. Hali ot yugurgandan hamma yoqda chang tuzon ko'tariladi. Fa asar nabihi naq'a degan. Mana shu sifatiga qasam, 4-oyat. Fa wasat nabihi jam'a, 5-oyat. Keyin bu ot bilan ustidagi chavandozni ot urushning o'rtasiga, jangni to'polonning markaziga kirgizib qo'yganligiga qasam deydi. Ot bir hayvon shijoat bilan qo'rqmasdan hamma yoqda changitib yugurib, erta tongdan urushning markaziga dushmanning qalbiga borib kirib boradi. Egasini olib, ana shu ustida mindirib, shijoat bilan qo'rqmasdan yugurib kirib boradi. Nayzalardan, qilichlardan qo'rqmasdan kirib boradi. Fawasat nabihi jam'a deydi. Ustidagi chavandozni jangning o'rtasiga olib kirib qo'yadigan otlarga qasam. 5 oyat Alloh taolo mana shu 5 oyatda otni va uning sifatlari bilan qasam ichdi. Alloh bir narsaga qasam ichsa, inson zotiga bir narsani tushuntirishni istayotgan bo'ladi. Mana siz ham shunaqa birovga bir gap gapirasiz, tan olmasa qasam ichasiz. Alloh taolo ham insonning manfaati uchun oxiratda jahannamiy bo'lmasligi, nonkor bo'lmasligi uchun qasam ichadi Qur'onda. Shu qasamlardan biri mana shu oyat 5 sifat bilan qasam ichdi. Otni sifatlari bilan. Nimaga? Ya'ni mavzu nima uchun? Nimani ta'kidlamoqchi bo'lyapti Alloh taolo? 5 oyat muqaddima deyiladi. Keyingi oyatga bu Alloh taolo bu yerda qasam ichib ta'kidlamoqchi bo'lgan narsasi shuki innal insana li robbihi lakanut deydi. Albatta insongina Robbisiga nonkor deydi. Mana shu gap. Adiyat surasining ma'nosi mana shu oyat aslida. Inson nonko'rligi. Shuni tushuntirish uchun, insonga ishontirish uchun, bo'yniga qo'yishlik uchun Alloh 5 oyat bilan qasam ichgan. Inson nonko'r. Yuqorida aytgan hamma inson nonko'r. Illa man rahimalloh, Alloh rahim qilganlar bor, bu xislatdan chiqolgan, oddiy odamlik safidan ko'tarila olgan. Ularni bandalar deyiladi. Inson emas ular, oddiy inson emas, bandalar. Payg'ambarlar, solihlar sifatida shuning uchun Alloh Qur'onda inson deb gapirmaydi. Ularni banda deb gapiradi. Shu 5 oyat bilan mana shu ma'noni ta'kidlayaptiki, innal insana li robbihi lakanut. Albatta insongina Robbisiga nonko'r. Kanut nima degani? Kanut yansan ni'am va yazkurul masoib. Buni tafsirida aytishadiki, innal insana li robbihi lakanut deganda inson Robbisi uchun kelganda nonkur, ya'ni ne'matlarni unutadi. Hech Alloh bergan ne'matlar uni xayoliga kelmaydi. Xayoliga kelgan, tiliga chiqqan narsa va yazkurul masoib, musibatlarni sanashdan boshqa narsani bilmaydi. Hayotda faqat ko'rgan musibatini gapiradi. Hech yaxshilikni gapirmaydi. Alloh unga bir yaxshilik berganini gapirmaydi. Ana shu kanut deyiladi. Alloh qasam ichyaptiki, inson zoti shunaqa. Demak, bu hukmmi? Ya'ni inson mahkummi shunaqa xislatga? Yo'q, aksincha bu insonga targ'ib. Inson zoti shunaqa, lekin ko'ringlar, shunaqa emas insonlar ham bormi? Ham bor albatta, payg'ambarlar, solihlar. Demak, ular ana shu insoniylikdan bandalikka chiqqan insonlar. Hech kimga uzr yo'q, u kishi payg'ambar bo'lgan, u kishi sahobiy bo'lgan, u kishi sahobiya bo'lgan, ular avliyo bo'lgan, ular ilmli bo'lgan, yo'q, hech kimga bu yerda uzr yo'qki, hamma inson shunaqa aslida. Lekin inson o'zini tarbiya qilish kerak. Nonko'r bo'lib Alloh taolo faqat bergan musibatni sanamaslik kerak, ne'matni unutmaslik kerak. Toki Alloh qasam ichgan oddiy bir mahluq safiga, inson safiga tushib qolmang, bir banda bo'ling. Endi bir oyatlar hech qachon bog'liq emas bir-biriga, ya'ni bir tasodifiy kelmaydi. Nega aynan otga qasam ichdi Alloh taolo? Nega aynan otni mana shu 5 sifatiga zikr qildi? Birinchi sifatni qarang, al-adiyat zabha degan. Otni yugurib pishnashiga Alloh taolo qasam ichyapti. Bir savol. Ot mana shunaqa jon kuydirib yugurib pishnab chopadi. Shunchaki yugurmaydi, yugurganda sifatini qarang, dobih deyapti, nafasi tiqilgiday bo'lib yuguradi. Bir savol, ot uchun bu yugurish nimaga kerak? Chunki bir bog' somon bergan egasi bor.
shu egasini haqqini ado qilish kerak. Bir bog' somon bergan bor yo'q unga. Shu qoridan to'yg'izgan. Ana shu uchun buni yugurishin ixlosini qarang, otni Alloh qanday sifatlayapti. Al-adiyat dobha pishlab yuguryapti. Endi iymon keltirgan odam Alloh yo'lga chiqqandan keyin yugurishini qarang. Bir qadam oldinga, ikki qadam orqaga tashlaydi. Insonning Allohga bo'lgan muomalasini qarang, otni egasiga bo'lgan muomalasini qarang. Ot yugurib pishnab chopyapti egasi uchun. Nima qildi egasi unga? Bir bog' somon bergan. O'shani ham 10 barobar qilib ustidan urib savalagan. Biror otni ko'rdingizmi-ki, nimaga meni urasan degan ot bormi? Yo meni bir qamchi savalaganing uchun endi yugurmayman degan ot bormi? Yo'q. Lekin inson innal inson albatta inson Alloh qasamchi aytibdiki, Robbisiga kelganda insongina shunaqa nonko'rlik qiladi. Bir marta bir musibat ozgina tegib ketsa unga hariga voy-voylagan akrom akumulloh itga o'xshab faqat shu musibat berganidagina eslaydi. Bir Alloh ne'mat berganini eslamaydi. Lekin ot ana shu egasiga bo'lgan vafadorligini Alloh misol qilyapti. Pishnab chopishidagi ixlosni qarang unga. Falmuriyati qodaha degan oyog'ini shu darajada zarba bilan yerga urib chaqmoq chiqargandek qilib yugurishini qarang, otga nima zaril buncha yugurib, oyog'ini yerga urib chaqmoq chiqarib yugurish. Chunki shu bir bog' somon bergan egasi turibdi ustida uni. Falmughirati subha ertalabdan uxlamasdan turdiganda egasi turib, jangga kirib, ustiga egasini mindirib jangga kirgan otga nima zaril? Chunki shu bir bog' somon bergan egasi bor. Ammo inson va kanal insonu aksaro shay'in jadala eng ko'p talashadigan inson ana shu rizq beradigan, ne'mat beradigan Robbisini tongda turib mana ibodat qilgan degan ibodatiga ana dangasalik qiladi. Ana shunga Alloh qasam ichyaptiki, inson shunaqa faqat. Innal insana li robbihi lakanud. Fa'asar nabihi naqa'argan. Changitib yerda yugurayotgan otga qasam deyapti. Yugurganda yerlarda changitib yugurayotgan otga qasam. Insonni qarang, Alloh yo'lida ozgina tuproq kechib qolsa, qo'ygan g'oyalaridan qaytaveryapti. Alloh yo'lida ozgina tuproq kechsa, ilm yo'lidan qaytib ketyapti. Alloh yo'lida ozgina tuproq kechsa, hijrat yo'lidan qaytib ketyapti. Alloh yo'lida ozgina tuproq kechsa, jihat yo'lidan qaytib ketyapti. Alloh yo'lida ozgina tuproq kechganligi uchun hamma yog'im tuproq bo'lib ketdi deb qaytaryapti. Otni changni qo'zitib chopishligini qarang. Holbuki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh yo'lida ozgina tuproq kechishlikni mukofotini nima deganlar? Man ighbarrat qadamahu fi sabilillah fatamassahun nar. Alloh yo'lida ozgina oyog'i tuproqqa bilangan insonning oyog'iga jahannam olovi tegmaydi hech qachon degan. Alloh yo'lida ilm uchun, hijrat uchun deb chiqib, jihad uchun deb chiqib, ozgina tuproq kechsa inson, bu tuproq kechgan oyoqqa jahannam olovi yetmaydi degan. Lekin otga nima mukofot berilgan? Hech qanday mukofotsiz, faqat shu egasining haqqini ado qilishligi uchun tuproqni qo'zitib, ertalablardan chopib egasiga vafo qiladi. Mana bu ma'noni sahobalar tushunib yetardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning vafotlaridan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu an xalifa edilar, boshliq. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Rumga g'azotga Usoma ibn Zaydni amir qilib ketganlar. Askarlarga Usoma amir deb ketganlar. Abu Bakr xalifa, Usoma esa askarlarga amir degandi. Usoma ibn Zaydni amirligida Abu Bakr qoldirdi. 17 yosh bola edi Usoma. 17 yosh bola Abu Bakr xalifa, yo'q, Rasululloh qoldirganmi? Ana shu bolani qoldiramiz, amir qilamiz dedi. Usoma ibn Zayd Rum imperiyasiga urush qilgan askarga amir edi. Ot ustida turardi. Abu Bakr radhiyallohu anhu yerda turardi, oyog'i tuproqda. Usoma radhiyallohu anhu xijolat bo'lib, "Ya xalifati Rasulilloh, siz Rasulullohning xalifasisiz. Tushaman men Allohga qasam, men tushaman. Siz minasiz shu otga" degan. "Men tuproq kechaman" degan. Abu Bakr aytadi, qasam ham ichmaysan, tushmaysan ham deydi. Meni oyog'im tuproqqa belanish kerak Alloh yo'lida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu hadisini aytadilar.
Alloh yo'lida tuproqqa bilangan qadamga jahannam olovi tegmaydi deganlar. Sen turasan ot ustida, men tuproq kechaman dedi. Xalifa bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xalifasi. Piyoda yurgan Usama ibn Zayd ot ustida edi. Nahot inson mana shu hayvonchalik bo'la olmaydi, otchalik. Favasat nabihi jam'a deganini qarang. Jangning o'rtasiga egasi shu ustida turganligi uchun qo'rqmasdan, hayiqmasdan hamma yoq qilich, nayza, bu o'tgan zamondagi urushlarni ko'rgan odam yaxshi biladi bu narsada qancha-qancha otlar jarohatlanib, oyoqlari chopilib, odatda dushmanlar otga hujum qilgan. Chunki otliq eng katta ziyon yetkazadigan hujumchi bo'ladi. Shuning uchun dushmanlar birinchi o'rinda otni oyog'ini chopishga harakat qilgan. Lekin ot qaytmaydi shunda ham. Oldida ko'radi otlar oyog'i chopilayotganligini, lekin dushmanning markaziga egasini olib berib qo'yadi, olib ana shuni eltib qo'yadi. Nimaga? Shu egasi chunki ustida turgan egasi unga bir bog' somon bergan. Yoki bir paqir loyqa suv bergan. Yoki bir axlatga botgan shu og'ilxonasini yasab bergan. Ana shu uchun vazifasini ado qiladi. Egasini jangning markaziga qo'rqmasdan, hayiqmasdan, dovdiramasdan olib qo'yadi. Endi inson yuqorida aytganimizdek, bir qadam oldinga tashlasa, ikki qadam orqaga tashlaydi. Alloh yo'liga deyilsa, 10 marta fikr qilib bir qarorga kela olmaydi. Alloh uchun deyilsa, 10 oy o'ylab bir qarorga kela olmaydi. Mana shu otchalik shijoat, otchalik vafo yo'q insonda. Yana musibat kelganda keyin haqiqiy basharasi ochiladi inson. Kanut ekanligi ana shunda ko'rinadi. Yazkurul masoib musibatlarini sanay boshlaydi. Va yansan ni'am Alloh bergan ne'matlarni unuta boshlaydi. Tabiatda xohlagan hayvoningizni misol qiling, mana shu xislati yo'q unda. Faqat ana shu oddiy odam bo'lgan odamlarda bor. Insoniylikdan bandalikka ko'tarilolmagan odamlardagina bor bu hislar. Hatto shu darajaga bordiki, odam bu gapirayotgan gaplaridan odamlarda inson bir yoqa ushlaydi, Alloh taolo oyatda aytgandek, takadus samawat yatafattarna minhu va tanshaqul ardu va takhirrul jibalu hatta osmonlar bir parchalanaman deydi, bularni gapiradigan gapidan yerlar yorilib, tog'lar qulayman deydi. Insonlar nega meni Robbim qiynab qo'ysa yaratgan deyapti. Bir inson chiqib shunaqa savol beryapti. Robbim meni qiynab qo'ygan bo'lsa, nima ko'rding qiynalib desa, shu ishidan ayrilibdi u bechora. Ishsiz qopti. Shuning uchun aytayaptiki, nega meni Robbim yaratgan, ishimdan ayrilib meni qiynasa men deyapti. Jur'at qiling Alloh taologa. Yoki bir kishi chiqib ana ko'rdik, bir mashinasi yonib ketganligiga halol topgandim-u, nimaga yondi deyapti. Nimaga yondi? Haloldan topgan. Go'yoki yonmaslik kerak. Yoki bir bolasi bo'lsa, nima gunohim bor deb bolamni olding deydi. Ko'pincha ayollar shunaqa sabrsizlik qilib qo'yadi. Endi bir misol atrofimizga hayvonlardan qarang, misolni bir hayvonni ko'rdingizmi, mana shunaqangi bir Allohga noshukr qilganligi kanut faqat shu yetgan ozgina musibatni sanab ne'matni unutganligini biror hayvonda. Mana berilayotgan mana shu mehnat qiladigan dunyoda hattoki shu mehnatkashligi misol qilinadigan eshakni qarang. Akrom akum bo'ldi, shu tayoqdan tagidan chiqmaydi, kaltak tagidan chiqmaydi. Nimani evaziga shuncha tayoq, yana mehnat, nimani evaziga? Egasi bergan bir bog' somoni, xolos o'sha ovqat. Yoki boshqa hayvonlar mana. Mehnatni qilib insonga mana molni qarang. Bolasi bormi oladi, suti bormi sog'adi, oxiri so'yib yuboradi. So'yib yuboradi o'zini. Mukofot yo'q ularda bu dunyoda qiynalishligiga. Bolasini oladi, ko'z o'ngida o'ziniki qilib oladi, keyin buni tug'ilgandan olib shirin bo'ladi deb yuboradi bolasini. Sutini sog'ib oladi qo'ymasdan. O'zini esa semirtirib, so'yib yuboradi. Ha,
hamma narsasidan foydalanadi. Biror tabiatda bir molni ko'rdingizmi-ki shunaqa chiqib, nimaga menga bunday qilasizlar degan bir hayvon bormi? Yo'q. Inson faqat shu chiqib, Robbiziga nimaga meni bolamni olding deydi. Nimaga meni mojnamni olib qo'yding? Nimaga uyimni yonib ketdi deydi. Nimaga meni yaratding deyapti hattoki. Qanot mana shunaqaga non ko'rdik. Vazifasini bajaryapti hamma hayvon. Ayollar bir farzandini Alloh yo'liga berishga qiziqanadi. Bir farzandini ilm yo'liga berishga yuragi dosh bermaydi. Bir farzandini Alloh yo'liga jihodga berishga yuragi dosh bermaydi. Parvonay kapalik bo'lib atrofida shuni o'lib qoladi shuni atrofida. Asli kim bergan shu farzandni senga? Mana zarful masal qilaman, yana men misol uchun, bir haqorat uchun deb tushunmanglar bu narsalarni. Bir misol tariqasida tushunish uchun aytamanki, tovuqni qarang, kuniga tuxum tug'adi, egasiga beradi. Nima qilgan egasi unga? Bir hovuch don bergan. Har kun tuxumini oladi. U tovuqqa ham tuxum tug'ish oson emas u. Insonligidan-da qiyin. Har kun egasi oladi tuxum. Biror og'iz meni nimaga tuxumimni olib qo'yasan demaydi. Ammo Alloh yo'lida chiqqan insonga berilgan mukofotlar bu nima bu? Hali bu dunyoda u hayvonlar hech qanday oxiratda tuproqqa aylanadi, yo'q bo'ladi, hech qanday mukofot yo'q. Alloh yo'lida bersa, Alloh yo'lida chiqsa bunga mukofotlarda Alloh va'da qilgan jannat. Arduha ka'ardis samai wal ard u'iddatil muttaqin. Kengligi osmon va yerchalik bo'lgan taqvo qilgan insonga tayyorlangan jannat oldida nahot inson bir narsa Alloh uchun kecha olmaydi. Hech bo'lmaganda sabr qilib tildi tiya olmaydi. Masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun. Alloh aytdi Qur'onda mana taqvodorlarga va'da qilingan jannatni misolini. Misoli hali bu o'zi emas, misol. Misolni Alloh taolo aytadi. Fiha anharun min ma'in g'ayri asinin. Hech ta'mi buzilmagan suvdan bo'lgan anhorlar deydi. وانهار من لبن لم يتغير طعمه طعم o'zgarmagan sutdan bo'lgan anhorlar deydi. وانهار من عسل مصفى sof asaldan bo'lgan anhorlar deydi jannatda. Shuni va'da qilyapti evaziga. Udkhulul jannata antum va azvajukum tuhbarun degan. Sizlar ham, ayollaring ham, juftlaring ham ne'mat ichiga jannatga kiringlar degan. Yutofu alayhim bisihafin min fidd bin dahabin va akwab. Tilladan bo'lgan tovoqlarda ovqat olib kelinadi degan. Qanaqangi bir mukofot dunyoda bor bunaqangi bir insonga? Tilladan bo'lgan tovoqlarda ovqat olib kelinadi. Va qadahlarda. Va fiha ma tashtahihi al-anfus. Nafsiz nimani ishtaha qilsa bor dedi. Va talazzul ayun. Ko'zingiz nimadan rohatlansa hammasi bor dedi. Va antum fiha xolidun. Ya'ni abadiy dedi. Shuncha mukofot evaziga nahot bir hech mukofotsiz shuncha amalni qiladigan hayvonchalik bo'lmaydi deb Alloh otga qasam ichgan shuning uchun. Yoki jannatdagi ayol mana ayollar jannatda ayol kishiga beriladigan ne'matni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir misolini aytib qo'ydilar. Law anna imro'atan min ahlil janna min nisa'i ahlil janna. Hadisda aytiladi. Agar jannat ahli ayollaridan bir ayol. Oddiy bir ayol, hurriyatlar emas, oddiy jannatdagi bir ayol. Ittolaat agar bu dunyoga bir nazar solganda edi. La adoat ma baynahum. Osmon va yer o'rtasi nurga to'lib ketadi deganlar. Bir nazar solsa, oddiy bir jannatdagi ayol, bu hali kamolatga yetgan ayollar emas. Imro'atan ayy imro'a, har qanday bir ayol jannatdan bir dunyoga nazar solsa, La adoat ma baynahuma osmon va yer o'rtasini yoritadi. Hadis Imom Buxoriyda kelgan. Wa la mala'at ma baynahuma riha osmon va yer o'rtasini xushbo'ylikka to'ldirib yuboradi deganlar. Ayol kishiga agar dunyoda shu eng kerak, eng qiziqtiradigan narsa ayolning chiroyi bo'lsa, ziynati bo'lsa, mana ziynat, mana chiroy Alloh va'da qilyapti. ولا نصيفها اي خمارها خير من الدنيا وما فيها جنتدagi ayolning boshdagi bitta ro'moli dunyo va undagi barcha narsadan yaxshi deganlar.
Mana jannat ahlining sifati, jannat ahlidagi ayolning sifati. Boshida jannatda ham ro'mol bor. Boshidagi ro'molini yechgan bo'lsa, jannatligini yechgan ayol. Bir ro'moli dunyodagi hamma narsadan yaxshi deganlar. Agar ayolga shu qiziq bo'lsa, mana ayolga yoki ayolga shu qasr uyda yashash kerakmi dunyoda? Yoki qimmatbaho bir mashinasi bo'lgan odamga yerga tegish kerakmi? Yoki nima qanaqa hayot kerak ayolga? Alloh taolo iymon keltirganlarga ha nafaqat ayollar, balki erkaklarga ham misol qilib shuning Qur'onda Fir'avnning xotinini keltiradi. Nafaqat ayollarga bir o'rnak, balki erkaklarga ham degan. Daraballohu masalan lillazina amanu imra'atanu amanu imra'at Fir'avn. Iymon keltirganlarga Alloh Fir'avnning xotinini misol qiladi. Erkaklarga ham, ayollarga ham o'rnak shu ayol sizlarga degan. Nimaga aynan Fir'avnning xotinini? Fir'avn xotini tilla kumush, Fir'avnni bilamiz mana. Piramida ichida o'lganda o'ligiga tobutiga yashik-yashik tilla kumushlarni sotib tashlagan. Bu ularning xotinlari tilla kumushning ichida ko'milib yashar edi. Lekin Fir'avnning xotinini Alloh nega misol qilgan? Fir'avnning xotinini so'ragan narsasini qarang Alloh taolodan. O'rnak ayol u erkaklarga Fir'avnning xotinini so'ragan narsasini qarang. Robbi ey Robbim deb duo qilib Allohdan nimani so'ragan? Robbi binili indaka baytan fil janna. Ey Robbim, shu menga jannatda bir uy bino qilsang bo'ldi degan. Hech narsa kerak emas boshqa. Baytan nakra arab tilida ayyi bayt degani shu bitta uy bo'lsa bo'ldi meni, shu to'sib tursa, begonadan to'sib tursa bo'ldi meni. Baytan fil hatto jannatda ham. Endi dunyodagi uy solaman, qasr quraman deydigan ayolni qarang endi. Qanaqa jannat ahli ayolining sifati bo'ladi? Alloh misol qilyapti Fir'avnning xotinini. Robbi binira indaka baytan ayyi bayt degan fil jannat, jannatda uy bo'lsa bo'ldi menga. Wana jinni min fir'auna va amali, shu fir'avndan qutulsam bo'ldi degan. Shuni amalidan qutulsam bo'ldi degan. Vau, bizning ummatda ham bor bunaqa ayollar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana hadis onamizga bergan bashoratni qarang. Ayol kishiga shu bir uni bir begonadan saqlaydigan uy bo'lsa bo'ldi degan narsani tushuntirish uchun aslida Alloh ojizmidiki Fir'avnning xotiniga ham yoki Hadisha onamiz yoki Oysha onamizga jannatdagi baland-baland bir qasrlarda yoki bir jannatdagi ne'matlarda ularga Alloh taolo bir bashorat berib qo'yishdan ojizmidi? Yo'q. Oyatda biz aytdik, fiha matashtahi anfus, nafsiz nimani ishtaha qilsa bor dedi. Ko'zingiz nimadan quvnasa hammasi bor dedi. Lekin dunyo ayoliga bir sifatni tushuntirishda istaydiki, ayol kishiga nima kerak? Dunyodan nima kerak ayol kishiga? Hadicha onamizga Rasululloh bashorat bergan bashoratini qarang. Aslida ummat ichidagi eng komil ayol. Jabroil deganlar. Hadicha onamizga aytganlar. Senga jannatda bir uyni bashoratini berdi. Bir uy. Kattaroq narsa berilmaydimi desangiz? Chunki bu dunyoda o'zi unaqangi darajaga yetgan ayollarga bunaqangi hariga va'dalar ham aslida hojati yo'q. Ular chunki dunyoda o'zi yetib bo'lgan kamolotiga. Ular ishonchi komil Alloh zoyi qilmasligiga. Bir uy desangiz ham, bir tovuq katakdek joy desangiz ham amalini qilaveradi ular. Lekin amalni qilmaydigan odamga butun osmon va yer kengligichalik mana jannatni va'da qilsa ham, baribir shu dunyo ham ustida o'tiraveradi. Hadisiga bashorat beringlar deganlar, bir uy jannatda bir uy qurilishligini bashorat beringlar deganlar. Tamom. Dunyo ahli ayoli nimani istashligini o'rgatganlar xolos. Shuning uchun ham Alloh taolo insonga bir ajab uslubida bir xitob qiladiki, ya ayyuhal inson deydi. Ey inson. Ya'ni shu tabaqada oddiy bir inson bo'lib yuraverishni istaydigan inson, bir yuqorilashni istamaydigan inson. Ma g'arraka bi robbikal karim. Shunday karamlik, sahih robbingdan seni nima aldab qo'yadi? Ma g'arrak, nima aldayapti seni degan.
الذي خلقك فسواك فعدلك yaratgan go'zal qilgan biz butun odam qilgan fi ayi surati ma sha'a rakkabak shunday o'zi xohlagan suratda inson qilib yaratgan hayga odamlar nega meni shu bir yaratdi bir bolamni olib qo'ysa deydigan yoki nega meni yaratdi rizqimni tortib qo'ysa deydigan odam ne'mat unga shu faqat qornimi ne'mat faqat bolami ne'mat faqat uymi Alloh agarda daraxtdan daraxtga sakrab yurib o'zini bitin tirib yeydigan maymun qilib yaratganda nima qilarding? Bu ne'mat emasmi? Yoki akramakumulloh mana it qusib quskani yeb o'tiradi. Shunaqangi mahluq qilganda nima qilarding? Yoki mana shu ertalabdan kechgacha tayoq yeb yana mehnat qilib shukronasiga ham tayoq yeydigan bir eshak qilib yaratganda nima qilarding? Yoki borini sog'ib keyin semirtirib so'yib olgan mol qilib yaratganda nima qilarding? Nahot inson qilib yaratganini o'zi insonga bir ne'mat emas. Ma g'arrak bi robbikal karim, shunaqa karamli robbinga seni nima aldayapti degan. Endi shuning uchun aytdikki, biz Adiyat surasidagi mana shu oyat o'zi surani tushishligiga sabab innal insana li robbihi lakanud. Inson robbisiga nisbatan nonko'r. Undan oldingi 5 oyat esa shuni insonga ta'kidlashlik uchun bir hayvon otni bir misol qilingan xolos. Qasam ichib. Undan keyingi 5 oyat ham sura 11 oyatdan iborat. Shuning uchun aytayapmiz, o'rtada turgan mana shu 6-chi oyat innal insana robbilakum. Surani kendigi, shuni tushunsangiz surani tushunasiz. Bo'lmasam otni gapiribdi, eshakni gapiribdi deb yuraveradi odam tushunmaydi. Shuni ta'kidlash uchun avvalida 5 oyat keltirdi. Shuni ta'kidlash uchun uning oxirida yana 5 oyat keltiradi. Oyatning davomida aytadi va innahu ala zalika lashahid. Ammo inson albatta o'zi shundoqligiga o'zi ham guvohlik beradi dedi. Mana aytib o'tiribmiz mana. Hamma shuni eshitsa to'g'ri deydi, boshini chaqib o'tiraveradi. Lekin nega amal qilmaydi? Alloh bir insonni shunday bir his tuyg'usini qo'zg'ab amalga undaydiki, mana bilding, o'zing guvohlik berasan shunaqaligingga, atrofdagi hamma hayvon qanchalik bir itoatlik, vafodorligiga guvohlik berasan. Va innahu ala zalik inson o'zi shunaqaligiga ham guvohlik beradi, lekin nimaga amal qila olmaydi? Nimaga amal qilmaydi? Sabab keyingi oyatda aytadi va innahu li hubbil khayri lashadid. Chunki u inson mol dunyo muhabbatiga juda qattiq muhabbat qo'ygan. Mana bu yechim bo'ladi. Muammo ana shunda bo'ladi. Va innahu li hubbil khayr li hubbil mal degan mol muhabbatiga qattiq rujuq qo'ygan. Ana shu balo mol dunyoga qiziqish insonning insoniyligini ham unutib qo'yadi. Hali u bandalik nari tursin. Qanchalik shu mol dunyoga muhabbat kuchaysa, ana shu uyim deydi, bolam deydi, joyim deydi, vatanim deydi, hamma narsani qurbon qilaveradi. Alloh nimaniki men uchun qurbon qildigan bo'lsa, u hamma narsani saqlash uchun Allohni qurbon qiladi. Inna Alloha ashtaro minal mu'minina anfusahum va amolahum degan bo'lsa, Alloh mu'minlardan mol dunyolariyu nafslarini sotib oldi o'zi uchun degan bo'lsa, u endi ana shu mol dunyosi uchun, nafsi uchun, bolasi uchun hamma Allohning buyrug'ini qurbon qiladi. Holbuki Allohga zarracha kerak emas edi bu nafsimiz ham, bolamiz ham, oilamiz ham bi anna lahumul janna degan. Nimaga Alloh sotib oladi bizga jannat shu? Va innahu li hubbil khayri lashadid. Muammo ana shunda mol dunyo muhabbatiga inson qattiq rujuq qo'yishligida. Bu bugungi hozirgi ummatni orqaga tortishligiga ham sabab bo'lgan aynan shu masala bor. Men aynan mana shu mol Uhud jangini qarang. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bo'lib turib mag'lubiyat bo'lgan. Sahoba ikromlar Abu Bakr, Umarlar bo'lib turib mag'lubiyat bo'lgan. Nega? Chunki Alloh taolo aytadiki, mag'lubiyatni sababi qarang nimada? Minkum may yuridud dunya va minkum may yuridul oxirah. Mag'lubiyat haqida Alloh taolo Qur'onda Uhuddagi mag'lubiyat sababini aytadiki, nimaga mag'lub bo'ldik desa, chunki sizlardan dunyoni istaganlar bor edi, oxiratni istaganlar. Hattoki oxiratni istaganlar bo'lishligi ham
manfaat bermadi, chunki ichimizda ming kunman yuridi dunyo, dunyoni istab turganlar bor. Endi butun ummat dunyoni istab tursa qanaqa suratga keladi? Erkak u ayol, yosh u qari, hamma dunyo parast bo'lib tursa qanaqa suratga keladi? Nimaga o'zi biz o'ylab ko'rishimiz kerak? Nimaga biz qochib yuribmiz shu yerlarda? Nimaga bu yerga kelib qoldik biz o'zi? Alloh uchunmi, din uchunmi? Endi bu muammoni yanada kattartirib, bu yerdan ham qochishligimizga sabab bo'lmaslik kerak dunyoni istab. Qayerda bo'lsak ham, din uchun chiqqan odamlar eshitadi bu gaplarni mana. Alloh aytayaptiki, bir mag'lubiyat, hatto ichimizda payg'ambar borligi ham keyin bizga foyda bermaydi, Uhudda mag'lubiyat keldi mana. Endi ichimizda Abu Bakr Umar bo'lsa ham bizga foyda bermaydi, Uhudda mag'lubiyat keldi, ichimizda bir dunyoni istab turgan odam bo'lsa. Minkum man yuridu dunya va minkum man yuridu al-oxira deyapti. Oxiratni istaganlar ham bor, to'g'ri, lekin bu foyda bermaydi. Ummat aksari o'zgarish kerak. Yaqul ibn Adam mali mali, Alloh taolo bir ajablanib aytadi. Odam bolasi molim, molim deydi. Nima shu molingni yeysan? Akromakum Alloh chiqarasan. Kiyasan, chiritasan. Va lakin min malika illa ma tasaddaqta fa amdayt degan. Shu topgan molingdan nima seniki bo'ladi? Sadaqa qilib oxiratga o'tkazib qo'yganing seniki bo'ladi. Sahobalar ojizmidi dunyo topishdan, qasrlar qurishdan? Yo'q. Sahobalar ojizmidi ulovlarda yurishdan? Yo'q. Sahobalar chiroyli kiyinib yurishdan ojizmidi? Yo'q. Lekin ular shu haqiqatni tushunib yetardi. Ana shu mol dunyoga muhabbat qo'yish bu insonni dunyoda ham dinida ham orqaga tortadi. Oddiy bir odam bo'lib yuraveradi, xolos. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotidan keyin 10 yil, 20 yil o'tmasdan turib, Fors imperiyasi qanday fath bo'lib, mag'lub bo'ldi? Fors hozirgi kundagi bir Rusiyadagi qudratga ega davlat edi bunda. Qanday Fors mag'lub bo'ldi? Sahobalar hujum qilib bordi Forsga. Mag'lubiyatni qarang, qanday Fors mag'lub bo'ldi? G'alabani qarang, qanday sahobalar g'olib bo'ldi? Sahobalar Rumga, Forsga hujum qilib bordi. Unda boshliq Rustam musulmonlar bilan bir kelishishga harakat qila boshladi. Bir urush janjal qilmasdan, to'polon qilmasdan nimanidir bir kelishsak bo'lsa kerak deb musulmonlarga aytdiki, odam jo'natinglar, gaplashamiz dedi. Sahobalar birinchi kun Rubi ibn Amirni jo'natishdi. Rustam Forsning podshohi o'zining tor aql bilan fikrlab, bugun biz Forsning qudratini ko'rsatib musulmonlarni yengamiz dedi. Tilladan bo'lgan taxt qurdirdi. Tilladan taxt yasattirdi. Tilla zargardan zarlangan uzun gilam to'shadi. Necha yuz metrga uzun gilam to'shadi. Ana shunaqa kutib olamiz musulmonlarni. Haligi laqillab og'zi ochilib dunyo matohiga aldanadigan musulmonlar bo'lsa, mana shu yerda mag'lubiyat boshlanadi. Bezalgan otliqlarni yuzlagan otliqlarni terib qo'ydi hammasini. Shu bugun bizda mag'lubiyatimiz, maqtab yuribdi bor kufr yurtlarini. Chiroyli chang yo'q ekan, gard yuqmagan ekan, unaqa bunaqa degan gaplarni qilib yurgan odamlar shu mag'lubiyatimizning sababi bizdi. Mana kofir shu Rustam yaxshi bilgandi, agar shunga aldansa, bu ummatdan yaxshilik chiqmaydi. Shu zargilamlarga aldansa, tilladan bo'lgan taxtga aldansa, bundan yaxshilik chiqmaydi. Tamom mag'lubiyat ularga degan. Rubi ibn Amir keldi. Haligi tilla zar bilan zarlangan gilamni ustiga otining oyog'i bilan otidan tushmasdan yurib bordi. Mana bizning dunyoga qilayotgan muomilamiz. Agar qodir bo'lsak, dunyo topolmaymizmi? Tilladan bo'lgan gilam ustiga oti bilan yurib bordi. Otidan tushib, oyog'ini ishqalab gilam ustiga yurdi. Qilichini qinidan chiqardi, qilichini dastasi yo'q edi. Qilichiga lattadan dasta bog'lab olgandi. Fors fath qilish uchun borgandi. Oyog'ini ishqalab tilladan bo'lgan gilam ustiga yurib bordi. Rustam bu holatni ko'rib, bu odamdan yaxshilik chiqmaydi, boshqa jo'natinglar. Dedi.
İkinci gün Said ibn Huzeyfet ibn Mihsan vardı. Odadan ham tushmadi. Otadan ham tushmasdan to'g'ri yurib borib Rustamni oldiga taxtiga yetganda otidan tushib haligi gilamni yirtib otini o'shanga bog'lab qo'ydi. Mana dunyo bizga qanaqa narsa. Bundan ham yaxshilik chiqmasligini bildi. Yana boshqa bir inson jo'natinglar biz bu bilan kelisha olmayapmiz dedi. Sahobiy Miqdod ibn al-Aswad bordi. Miqdod ibn al-Aswad radhiyallohu an u ham to'g'ri borib Rustamni tilladan yasalgan taxtini bir turtib chetiga o'rniga o'tirib oldi. Mutlaqo ko'rmaslikka ham oldi. Rustamni ham tilladan yasalgan taxtini ham o'tirib oldi ustiga. Bu tilladan bo'lgan taxtga harisligi uchun emas, lekin musulmonlarni izzatini, quvvatini ko'rsatib qo'yishlik uchun. Forsni boshlig'i Rustamni bir turtib taxtiga o'tirib oldi. Mana shundan keyin bu Fors imperiyasi musulmonlarga qarshi tura olmadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat bergan Fors mag'lub bo'ldi. Bularning hamma tili kumushlarini to'dalab, mana dunyo sizga qayerdan keladi. Lekin albatta biz dunyo uchun qilmaymiz bu ishlarni ham. Hamma tili kumushini to'dalab Umar roziyallohu anhu oldiga olib borib, sochib tashlanganda Umar roziyallohu an bir cho'p bilan Kisroni bilek tillak bilek uzuklarini cho'p bilan sekin olib bir jirkanch narsani ushlagandek qilib olib, qayerda Suroqat ibn Malik Rasululloh bashorat bergan Suroqaga Kisroning bilek uzuklarini berishimiz kerak degan. Mana Nusrat. Nahot hali ham biz mana shunaqangi innahu li hubbil khayri la shadid degan insonlar safidan chiqa olmasak. Nahot shu mol muhabbatiga shunchalik qattiq xariz bo'lsak. Agar biz shu mol muhabbatdan chiqa olmasak, hamma o'qigan Qur'onimizmi, ilmimi, tafsirimizmi, hadisimizmi hech qaysi ilm hisoblanmaydi. Shuning uchun Alloh taolo keyingi oyatda aytadi: "Afala ya'lam", bilmaydimi deydi. Qarang, demak, agar dunyo shunchalik haqirligini bilmagan odam bo'lsa, 1000 yil o'qigan bo'lsa ham hech qanaqa ilmsiz odam bo'ladi. Ilmga kirgan bo'lsangiz, shuni biling, birinchi o'rinda bilishingiz kerak bo'lgan narsa. Afala ya'lam, shuni bilmaydimi degan Alloh taolo. Afala ya'lamu idza bu'sira ma fil qubur. Bilmaydimi qabrdagi insonlar tirilgan holatda nima bo'lishligini? Ya'ni foyda beradimi bu? Xossatan biz oxir zamonda yashayapmiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Dajjol chiqishligida nima deganlar? Aksaru atba'ihi nisa deganlar. Eng ko'p Dajjolga ergashadiganlar ayollar degan. Nega? Chunki aldaydi mana shu dunyo bilan. Oddiy bir dunyodagi hozirgi fitnalarga agar inson dosh bera olmaydigan bo'lsa, bu Dajjoldagi zibu zinat boshqa fitnalarga qanday dosh beradi? Hozirgi ayollar boshqa bir ayolda ko'rgan zibu zinat fitnasiga dosh bera olmayapti. Ya'ni unda bo'lsa bunda ham bo'lish kerak. Bu ayoldan qanday kutasi Dajjol fitnasidan omonda qolishini? Hali bu fitnalar, dunyo fitnalari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam la taqumu sa'a hatta yanhasirul furatu an jabalin min zahab. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar, qiyomat soati qoyim bo'lmaydi, hattoki hali Furot daryosi suvi kamayib, tagidan tilladan bo'lgan tog' chiqadi deganlar. Kim shuni eshitsa bir dona ham olmasin deganlar. Nega? Chunki fitna uchun chiqarilgan. Alloh insonlarni imtihon qilish uchun chiqarilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda bizni ogohlantirdilar: "Inna dunyo hulvatun hadira." Haqiqatda dunyo shunaqa, shirin va ko'rkam deganlar. Albatta insonni o'ziga jalb qiladi. Dunyoga qiziqmaydigan odam yo'q. Va o'z navbatida dunyo topish ham ma'lumot qilinayotganligi yo'q, lekin bunda musobaqalashish va Alloh yo'liga ishlatmaslik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadi: "Inna dunyo hulvatun hadira." Dunyo shirin,
ko'rkam dunyo. Va innalloha mustahlifukum fi. Va hali Alloh sizlarni bu dunyoga xalifa qiladi deganlar. Hali Alloh sizlarni bu dunyoga boshliq qiladi, ya'ni sochib tashlaydi qo'l ostlaringizga dunyoni. Beradi, bermaydi emas. Millionlagan pullar qo'l ostlaringizga berib qo'yadi. Lekin nima qiladi? Fayanzura kayfa ta'malun. Qani nima qiladi deb qaraydi. Alloh beryaptikan menga deb aldanib yuravermang. Yib yotish uchun bermaydi Alloh taolo. Fayanzur qaraydi, qani nima qiladi? Beraman, sochib tashlaydi qo'l ostiga dunyoni. Qani yashaydimi shunda? Uy quradimi, joy quradimi? Nima qiladi? Kiyinadimi, yeydimi, ichadimi? Nima qiladi? Qaraydi, fayanzura kayfa ta'malun degan. Fattaqud dunya, dunyodan qo'rqinglar shuning uchun dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Bahrayndan bir uyum tuya-tuya mol dunyo, kumushlar, tillalar olib kelindi. Masjidga to'kildi. Hamma Rasulullohga mol kelibdi, tarqatilar ekan deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga bordi. Erta tongdan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga qarab bir jilmayib, Bahrayndan mol kelganini eshitdinglarmi dedilar. Ha deganda hech narsa demasdan bir jilmaydilar-da, haligi mol bu tuya-tuya tilla, oddiy mana pul emas bu, tilla. Shunga qaramadilar ham, shu o'tib ketdilar deydi. Shuna o'tib ketdilar, qaramadilar ham. Bomdodni o'qib bo'lib taqsimlashga o'tirdilar. Taqsimlab haligindan bir dirham, bir dinor ham qolmagandan keyin o'rnidan turdilar. O'zlariga bir dirham dinor ham olmadilar degan. Abbos radhiyallohu anhu keldi. Bu molni qanchalik ko'p bo'lganligini tasavvur qilishlik uchun mana shuni tushuning. Abbos radhiyallohu an, "Ya Rasululloh, menga va'da qilganingiz bor edi, menga ham bering" dedi. Rasululloh o dedilar. Abbos xaltasini ochib soldi, hatto ko'tara olmay qoldi. Endi bu bir kishini olayotgan moli tilla kumushdan. Hatto ko'tara olmay qoldi. "Ya Rasululloh, Abbos endi Rasulullohga amaksi haddi sig'ardi. Ya Rasululloh, ko'tarib boring orqamga" dedi. Rasululloh "Ko'tarmayman" dedilar. "Ko'targaningcha" dedilar. "Ochko'zlik qilma" dedilar. Amakilari bo'lmasam, lekin ko'targaningcha oldilar. Bir qop tilla. Abbos ozrog'ini to'kdi, yana ko'tarib ko'rdi, ko'tara olmadi. "Ya Rasululloh, yordam bering" dedi. "Yordam bermayman, ko'targaningcha oldilar." "Ha, birovga ayting, ko'tarib olsin" dedilar. "Yo'q" dedi. Abbos to'kib, ko'targanicha olib, yelkasiga ortib zo'rg'i qiynalib ketdilar dedi Abbos radhiyallohu anhu. Biz sahobalarni ayblamaymiz, ular qilgan mehnatni keyin yegan. Lekin nima bo'lganda ham dunyoga qiziqishda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda ajablanib orqasidan qarab qoldilar degan. Nahot inson shu darajada dunyoga qiziqadi ya'ni. Nusrat zamon, bashorat berilgan nusrat zamonida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimaga Imom Mahdi zamonida bir xislatda aytganlar: "Yahsil mal hasyan va la yaduhu addan." Odamlarga molni shunday tarqatadiki, hovuchlab tarqatadi, sanab-sanab tarqatmaydi deganlar. Ya'ni mutlaqo dunyo nazarga kelmaydigan odam ekanligiga dalil u kishini. Nima uchun mana shunda Alloh nusratni beradi? Dunyo sarqchaqaga ham arzimaydi uning nazrida. Odamlarga sochib beradi, qoplab deganlar. Tugab qoladi, kamayib qoladi degan narsadan qo'rqmaydi. Afala ya'lam, Alloh shuning uchun ajablanib bir istifhom bilan xitob qiladiki, bilmaydimi inson shularni? Iza bu'sira ma fil qubur, qabrdagi narsalar tiriltilsa nima foydasi bor bo'ladi? Insonlar qabrdan chiqqan kunda nima foydasi bor? Demak, mol dunyoga muhabbatni kamaytirmoqchi bo'lsangiz, oxiratni ko'proq eslang. Va hussila ma fis sudur, qalblardagi narsalar hosil qilingan kunni, odamlarning sirlari fosh bo'lgan kunni eslamaydimi odamlar deydi. Hussila ma fis sudur, qalblardagi narsalar hosil qilingan kun, boshqa bir oyatda Alloh taolo buni yawma tubla sarair deydi. Sirlar fosh bo'ladigan kun. Hech kim bu dunyoda o'zining ichidagi o'zi kimligini Alloh o'zidan boshqa hech kim bilmaydi. Bu dunyoda hammani oldida taqvodorga o'xshab ko'rinishingiz mumkin. Hammani oldida bir dunyoga beparvo insondek ko'rinishingiz mumkin. Lekin o'zingizni kimligingizni siringizga qarang, ichingizga, qalbingizga qarang, shunda bilib olasiz. Yawma tubla sarair, bu dunyoda odamlar oldida taqvodorlik foyda bersa, lekin yawma tubla sarair foyda bermaydi. Sirlar fosh bo'ladigan kunda foyda bermaydi.
rivoyatlarda keladi, Iso alayhissalom dunyoni ko'rdilar inson suratida, ayol suratida ko'rdilar. Haligi qari bir keksa bir ayol suratida ko'rdilar. Kullu azvajuki faraquk, hamma ayollaring, hamma erlaring sendan ajralib ketgan, nega yolg'izsan dedilar. Dunyoga ayol suratida ko'rib. Shu dunyo aytgandiki, bal kulluhum qotalat. Hech kim mendan ajralmaganman, hammasini o'ldirganman degan. Dunyo mana shu narsa. Xuddiki mana o'zini erini o'ldirgan ayolga o'xshatganlar. Bal kulluhum qotalat degan. Hammasini o'ldirganman. Yana takror aytamizki, maqsad dunyoni tark qilishlik emas, chunki dunyo ko'rib turibsiz, hozirgi kunda mana hamma narsaga kerak, mablag' kerak, pul kerak hamma narsaga. Lekin bu mablag', pul, dunyo qo'lda bo'lsin, qalbda emas. Chunki Alloh taolo dunyoni insonning qo'lda bo'lishini ma'lumotlamayapti bu yerda ham hozir. Lihubbil muhabbat deyapti. Muhabbat qayerda bo'ladi? Qo'lda bo'ladimi, qalbda bo'ladimi? Qalbda bo'ladi. Dunyo qalbga kirmasin. Bu sizni chalg'itmasin. Yo'lga chiqqandagi g'oyadan, ibodatdan, oxiratdan chalg'itmasin. Va husilam ma fi sudur inna robbahum bihim yawma izin la khabir. Albatta robblari insonlarda o'sha kunda ulardan yaxshi bir xabardordir deydi. Dunyoda ham Alloh xabardor insonlardan. Lekin Alloh dunyoda xabardor bo'lib qo'yadi, xolos, jazo bermaydi. Ammo oxiratdagi xabardorlik esa jazoga bog'langan xabardorlik. Jazolab xabar beradi. Xossatan bugungi kunga o'xshagan odamlarni, musulmonlarni parokandalik holatining sababini ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyo deganlar. Odamlar qarang, mana dunyoni u yoqdan bu yoqqa qochadi, bu yoqdan bu yoqqa qochadi. Bir oldin zamonlardagi ko'chmanchi qabiladan farqimiz qolmadi hozir musulmonlar. Nega shunaqa? Muammoni ichidan chiqib yana shu muammoga kirishga harakat qiladi chunki. Dunyo ichidan chiqib yana shu dunyoga harakat qiladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Al-hadis fihi maqal va kullahu shawahid va ma'nahu sahih. Hadisda aytadilarki, yushiku an tatada'a alaykumul umam kama tatada'al akalatu ala qas'atiha. Yaqinda butun ummatlar, dunyodagi hamma, rus bormi, ingliz bormi, hamma millat tatada'a alaykum, sizlarni ustlaringa bir-birlaridan chaqirishadi. Hamma talaydi. Xuddiki quzg'unlar hali tog'iga o'zini bir-birini chaqirgandek. Hali hayvonlar, o'leksaxur hayvonlar, ko'rasizki, qushlar bir narsa o'lib yotsa, to'rt tomondan qurshab g'ajlab yotishadi hali. Mana yerda bir o'lib yotgan narsa bor ekan, yib qolaylik ana shundan deydi. Yaqinda ana shunaqa bo'ladi deganlar. Bir o'leksani ustiga bir yovvoyi qushlar, yirtqichlar jamlangandek butun dunyo ustlaringa jamlanadi. Mana ko'rib turibsiz hozirgi kunda buni. Xoq bu dinim uchun deb yurgan odam bo'lsin, dunyoyim uchun deb yurgan odam bo'lsin, ustidan shu butun dunyo jamlanib yeb yotibdi. Dunyosini ham yeydi, dinini ham yeydi. Ishlaydi, ishlaydi, olib qo'yadi pulini. Bermaydi pulini. Ana bu butun dunyo ustiga jamlangan. Na dunyoda baraka topgan, na oxiratda baraka topgan. Sahobalar so'raydi: "Ya Rasululloh, ana aqilla anahnu aqillatin minhu ya Rasululloh, nahnu yawma izin." Biz o'sha kunda kam bo'lganligimiz sababidanmi yo Rasululloh deydi. Ya'ni nima, biz bir odam hisobiga qo'shilmaydigan odam bir 4-5 odamgina bo'lib qolamizmiki, butun dunyoga qarshi tura olmaymiz? Yo'q dedilar. Bal antum kazi, ko'p bo'lasizlar. 1.5 milliard musulmon deb gapiriladi qog'ozda. 1.5 milliard. Yahudlarni sanasangiz milliondan oshmaydi, lekin butun dunyoni egallab olgan. Milliondan oshmaydi yahudlar, butun dunyoni egallab olgan. Musulmonlar 1.5 milliardmiz deydi. Dunyoni 6dan birimiz deydi. Bal antum kazir deganlar ko'psizlar. Lekin g'usa ka g'usa issayl. Lekin suvni ustidagi ko'pikdan farqlaring bo'lmaydi degan.
Haliki ko'pikka qarasangiz, suv ustida ko'pirib turadi. Odamlar ham ana shu, "O, dinim" deydi, boshqa deydi, ko'piradi. Hech vaqo yo'q ichida. Hech qalbda iymon, taqvo, oxiratga harakat, dunyoga bo'lgan bir yuz o'girish degan narsa yo'q. G'osa, sayl dengizi bir ustidagi ko'pikdek. Puf desa uchib ketadigan ko'pikdek. Mutlaqo qadr qiymatsiz. Shuning uchun o'lik ummat ustida kelib mana hamma quzg'unlar yeydi. Harakat qilmaydi u, qimirlamaydi, yotaveradi. G'osa is-sayl. ولا ينزعن الله المهابة من قلوب أعدائكم. Buning sababi deganlar Alloh dushmanlaring qalblaridan sizlarga bo'lgan qo'rqinchni olib qo'yadi. Hech bizdan hayiqmaydi. Hamma dunyoda shunaqa. Hatto mana shu yerda ham masalan. Ko'chaga chiqing. Yosh bola ham soqollik odamning ustidan kira oladi, hech qo'rqmaydi. Lekin besoqol bir kasimshim kelgan odamning ustidan kira olmaydi, qo'rqib turadi. Yosh bola ham bir soqollik odamning ustidan kira oladi. Yoki bir hijoblik ayolning ustidan kira oladi. Wala yanzi'annallohu min qulubi a'daikumul mahabata degan. Alloh dushmanlar qalbidan sizlarga bo'lgan haybatni olib qo'yadi. Ya'ni qo'rqmay qo'yadi musulmonlardan. Nimaga qo'rqmay qo'yadi? Qurolimiz yo'qligi uchunmi? Yo'q. Pulimiz yo'qligi uchunmi? Yo'q. Ham musulmonlar, millioner musulmonlar bor. Va la yulqiyanna fi qulubikumul wahan. Qalblaringa wahan soladi, shuning uchun deganlar. Ularning qalbida, kofirlarning qalbida musulmonlarga bo'lgan haybat ketib, qo'rqmay qo'yishligining sababi chunki musulmonlarning qalbiga wahan tushib qolgan. Qolibman wahan. Wahan nimasi ya Rasululloh? Dunyoni yaxshi ko'rish va o'lishni xohlamaslik. Dunyo muhabbat. Demak, agar qalbga shu dunyo muhabbat keladigan bo'lsa, bilaveringki, dushman sizdan qo'rqmaydi. Agar bu butun musulmonlarning boshiga tushgan bir baloga aylansa, endi butun musulmonlarning yaxshisi yu yomonidan dushman qo'rqmay qo'yadi. Bu dunyo va karohiyatul maut, o'limni yomon ko'rish. Nima qilib bo'lsa ham shu yashasam deydi. فر من الشرف يتبعك الشرف واحرص على الموت توهب لك الحياه يا جماعهsiz واحرص على الموت توهب لك الحياه o'limga haris bo'lib yashang hayot sizga beriladi o'lmaysiz ajal yetmaguncha sharafni istaysizmi fir romina sharaf qoching sharafdan sherdan qochgandek qoching sharafli odam bo'lishdan يتبعك الشرف o'qlaysan sharaf o'zi yergashib yuradi Ammo sharafni istab kelsangiz, dunyoni istab kelsangiz, oddiy odamdan farqsiz yo'q. Bu borada hech qachon kofirga yeta olmaysiz. Qachon bo'lsa keyin undan qolgan narsanigina ishlatib yurasiz. Hozirgi kundagi odamlarning holati shu musulmonlar. Hamma narsa kofirlarda chiqib, ular ishlatib, uni hamma narsasini eskirtirib bo'lgandan keyin musulmon davlatlarga keyin eksport qilinadi, sotiladi. Chunki odamlar buni istayaptida. Dunyoni istaydi. Mana hadisda ham ko'rib turibmizki, dunyo qo'lingizda bo'lishligi ma'lumot qilingani yo'q. Yul qofi qulubikumul wahan deb qalblaringa tashlanadi. Qalb insonning qalbida shunga harislik, muhabbat. Chunki agar qalbga shu muhabbat kirsa, inson iloji yo'q, bu chiroyli yashashni istamasdan tura olmaydi keyin. Yaxshi uy joy, chiroyli kiyim kechak deydi, yaxshi yeb ichish, hamma narsa shuni ortidan kelib chiqadi. Bu darajaga yetish albatta oson emas. Xususan Alloh insonga bergan sari inson Dunyo muhabbatiga qalbidan chiqarib turishligi bu oson narsa emas, bu to'g'ri. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, "Ista'in billah va la ta'yas." Allohdan yordam so'ra, hech ojizlik qilma deganlar. "Fain asabaka shay, fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza, walakin qul qadarullohi ma sha'a fa'al."
iloji boricha imkon qadar haris bo'linadi. Agar shundan keyin ham insonga goh-gohida endi dunyoga bir qiziqish paydo bo'lib tursa, bu endi qodirulloh va masha fa'al. Lekin inson dunyoga mutlaq rujuv qo'yib olishligi mana shu oyatda Alloh aytgandek innahu li hubbil khayr la shadid. Qattiq dunyoga muhabbat qo'yganlik sifatiga kirib qoladi. Qul qawli hadza astaghfirullah va atubu ilayhi subhanakallohumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.